Hazrat Rahimahullohni 90-91, 92 yillarda O'zbekiston, O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlar idorasining muftisi edi u kishi. Shu kishini muftiylikdan ketkazish uchun bir jamoatni gijgijlashgan ularga. To'lqin degan odam bor edi, Qozog'istondan 3-4 odam, bir qancha odamlar Hazrat Rahimahullohga qarshi provokatsiya boshlashgan. Provokatsiyaning asosiy tagidagi maqsadi siyosiy bo'lgan. Hazratni muftiylikdan chiqarib yuborish o'rniga Qozog'istonni bo'lib olish, Qirg'izistonni bo'zish, butun musulmon idorasini bo'lib tashab, musulmonlarni parchalab olish edi. Shundagi bahona nima bo'lgan? Omini jahriy aytamiz bo'lgan. Maqsad siyosiy bo'lgan. Omini jahriy aytish bilan bir narsa bo'lmaydi-ki. Hanafiyga mergashyapsan, sen musulmonlarni parchalash uchun dushmanni qo'lida qurol bo'lding. Ko'ringlar, videosini men qo'ydim. Ko'ringlar. Isyonkor nimadir degan videoda turibdi. Ko'ringlar, o'sha qanaqa xiyla qilishgan, qanaqa makr qilishgan. U bahona bo'lgan. Hozir ham kimda kim shunaqangi ixtilofni ko'tarayotgan bo'lsa, ko'rinishidan dinga xizmat qilyotganga o'xshab ko'rinaveradi. Asli xoinlarga xizmat qilyotgan, o'zi bilmaydi.